Assalomu alaykum hammaga. Ko'rib turganlaringizdek, yaqinda salondan chiqqan Cobalt bo'ladi. Bu style variant ikkita. Bittasi pul turan chiqqan, bittasi oddiy zavodsiz kalta chiqqan. Mashinamiz hali hech qancha yurgani yo'q. 216 km yurgan ekan. Hozir bu Cobalt mashinasiga biz avtozapis qilib beramiz o'zini pultdan o'toldirib qo'yish uchun. Flash knopkani bosib bagaj bostirsa zavod bo'ladi. Bu to'g'riroq qish payti yaxshi. Eng ko'p obnashlarimni so'raydi. Mana shu zamokchi joyi qirilib qoladi. Mana ko'zi qirila boshlagan. Hozir zavodski holatda ikkalovini tiqqanim yo'q. Mana bittasi turibdi. Qulaymiz. Ishlayapti. Endi buni bolachasini tiqib qo'yamiz zamokka. Tiqamiz endi bossak mana ishlamaydi bu. Uzoqni ishlaydigan qilib beramiz. Uni bosamiz. Demaydi. Bemalol kalit tashlab, mashinani zavod qo'ysak ham bo'ladi, kelib ochib haydab ketsak ham bo'ladi, ajgina ochib. Keyin avtozav funksiyasini kompyuter programma orqali yoqib beramiz. Tayyor bo'lgan holatini ikkinchi videoda ko'rsatib o'tamiz. Cobalt mashinamiz tayyor bo'ldi. Xo'p. Mana aytgan ishlarimiz qilib o'tildi. Birdaniga motoriga yaxshi yuradigan programma qilib berdik. Propan gaz qo'yilgan. O'sha uchun mana mashinamiz kal turibdi. Mana. Endi hozir o'zini zavod qilib ko'rsataman. Ko'chiramiz. Kal burniga turgan payti bemalol ishlayveradi. Hozir shu ishlarni ko'rsataman. Oyna ko'targichlar qo'yilgan yo'q, keyin qo'yamiz bunga. Oyna ochiqligi tekshirib ko'rsataman. Quflaymiz. Hop, mana quflandi. Ochildi, ochilyapti. Mana keyin yaxshilab ahamiyat qilamiz. Quflandi. Mana ochildi. Hammasi yaxshilay. Quflash knopkani bitta bosib, bagaj bosib tursak, mashinamiz masofadan o'ta oladi. Gabarit qismi yonib turadi, orqa nomerlar bilan yonib turadi, shundan bilsak ham bo'ladi. Bemalol pechkalar qo'shib qo'ysak bo'ladi qish oylarida. Agarda mashinadan chiqmasak, hop 10 minutda o'z avtomatik ko'cha uydan chiqmasak. Mobodo chiqqan taqdirimizda ochamiz 10 minutgacha o'chmasa ochib ichiga o'tiramizda zajiginani. 1 2 ochamiz bo'ldi. Ochiladi, haydab ketaveramiz bemalol. Hammasi ko'ngildagidek ishlaydi, hech qanaqa muammosiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lgan bo'lsa bemalol kelsa arz qilib beramiz. Avtozavod funksiyasini aytib o'tamiz. O'rnatib berish hammasi ichida 200 ming so'm bo'ladi. Ishimizga garantiya, hech qanaqa ishlamay qolib muammo bo'lmaydi. E'tibor uchun hammaga rahmat. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Adresimiz Termiz shahri 2-chi litsey to'g'risida ishlaymiz.